Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilarimiz. Mana 3,5 ga 12 lik taxtalarimiz keldi. Narxi 60 ming so'm. 9 ga 9 bruslarimiz keldi. Narxi 120 ming so'm. 3,5 ga 10 lik taxtalarimiz keldi. 50 ming so'm narxi. Mana ishlab chiqqan taxtalarimiz любой razmerda bor. Kimga zarur bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Mana 10 ga 15 lik bruslarimiz. 5 metrli. Yangi taxtalarimizni любой razmerdasi bor. Strapilalar, to'sillar, krugli, xarilar, 3 metrli lagalar, hamma yo'q bor.